Demak, barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Короче, men kanalimni kuzatuvchilar, men anchadan beri video chiqarmadim. Video oladiganim buzilib qolibdi, shunga yangi video oladigan anaqa qildim. Bugungi videoda men Amir Rex degan 102 ta videosi bor va u 283, bir yilda 283 ta подписка yig'ibdi. Meni братишка m, братишка m meni. U ko'proq birovni videolarini o'zini videosiga qo'shadi. Kelinglar, obuna bo'lib qo'yamiz. Hamma videolari nomsiz, u nom qo'yishni bilmaydi-da, nom qo'yishni bilmaydi. Yosh bola hali. Mana. Mana shunaqa qushlarni portlashni yaxshi ko'radi. Demak, kommentariyasi ham yo'q. Menimcha, YouTube'ni buzib kirgan u. Qani, u kanalga, конечно, obuna bo'lib, like bosib qo'ying va kommentariyaga Behruzdan salom deb yozib qo'ying. Nima deb yozib ekan? Behruzdan chishillagan ovozga e'tibor bermang. Salom. Kommentariyani yuborib qo'yamiz. Yo, tushunmayapman. Qanaqasiga 284 ta подписка yig'ibdi. Bizda esa endigina bitta. Ikkinchi kanalimizda esa ikkita. Uchinchi kanalimizda esa вообще yo'q. Bilmadim. Uchinchi kanal, to'rtinchi kanal ishlamayapti. O'zi xabarlar ham yo'qdir bizning. To'rtta kanalimiz borligidan. Короче, barcha kanallardan faqat shunisi ishlaydi. Amir, gapirib qo'y. Bo'pti, xayr. Men sen kanaling maqtandim.